Assalomu alaykum, hurmatli patpishiklar. Bugun Quvasoyda yana bir klientimizni tantanali kunida birgalikda ishtirok etib turibmiz. 6 ta mis maybiq o'tolar. Sizning ham to'yingiz shunaqa chiroyli o'tkazib berishimizni xohlasangiz, telefon raqamlarimiz keltirilgan, blogimni kuzatib boring. Har kunlik yangiliklar bo'yicha xabardor qilib boraman. Albatta bizda transportlar va to'yga taalluqli barcha narsalar chegaralanmagan. Fotograf, video xizmati, to'yingizni tantanali o'tish uchun Ermitaj fotostudiyasi va barcha tantanangizga taalluqli narsalar bizda mavjud. Yuqori darajada chiroyli bo'lib o'tkazish bizni vazifamiz. Blogimni kuzatib boring, yangiliklardan xabardor qilib boramiz. Sog' bo'linglar.